ikki ming yigirma uchinchi yil smartfonlar uchun juda ham ajoyib yillardan biri bo'ldi aynan mana shu yilda yuzlab turli xil darajadagi smartfon modellari taqdim etildi mana shu model smartfonlar ichida eng ideali qaysi iphone o'n to'rt pro maxmi yoki s yigirma uch ultra balki shaome o'n to'rt prodir yo'q bularni hech birini biz ideal darajadagi smartfon deya olmaymiz ularni kichik yoki ki, katta darajadagi qanaqadir muammolari mavjud keling shu sababli ham bu galgi videomizda biz ikki ming yigirma uchinchi yilda chiqarilgan smartfonlarning funksiyalaridan yig'ib o'zimiz uchun ideal darajadagi smartfonni quramiz aynan ideal darajadagi smartfonimizni qurish uchun man oltita asosiy funksiyani tanlab oldim mana shu oltita funksiyani biz ideal darajaga ko'tarsak smartfonimiz ham idealga aylanadi shularning eng birinchisi bu albatta telefonning ekrani hisoblanadi telefonning ekran ichidagi eng muhim funksiyalardan biri bu albatta ekranning yangilanish tezligi ya'ni gersi hisoblanadi hozirgi vaqtda ideal darajadagi yuqori gerslik smartfon bu asus rog g yetti hisoblanadi hamda uning ekran tezlanishi bir yuz oltmish besh gersni tashkil etadi demak bizni ideal telefonimizning ekrani ham bir yuz oltmish besh gersdan tashkil topgan bo'ladi bundan tashqari ekranning yorug'ligi ham juda ham muhim aynan ikki ming yigirma uchinchi yil uchun eng ideal darajadagi yorug' smartfon bu albatta shami o'n to'rt pro hisoblanib uning ekran yorug'ligi uch nitsgacha davom etadi ekranning shakli ham aynan o'n besh prolar kabi nisbatan chetlari anchagina ingichka shu bilan birga s yigirma uch kabi umuman chetlari qayrilmagan bo'lishini xohlar edim qayrilgan chetlik ekranlar ochig'ini aytsam ko'rinish jihatdan chiroyli ko'rinishi mumkin lekin ishlatayotganda albatta noqulaylik tug'diradi bundan tashqari ekranning kattaligi ham juda ham muhim aynan menga unaqa katta darajadagi smartfonlar yoqmaganligi uchun ham ekranning kattaligi 6.1 bir dyumga ega bo'lsa u juda ham ideal darajaga aylangan bo'lardi ekranning yana bir qismi hisoblangan selfi kamera xuddi esi igirma uchilar kabi nuqta shakliga ega bo'lishini xohlardim iphonelar kabi dynamic island kerak ki emas keyingi funksiya esa bu albatta kamera hisoblanadi hozirgi vaqtda telefonlarning turli xil darajada kameralari bor qaysidadir uchta qaysidadir to'rtta qaysidarda hattoki beshtagacha kamera qo'yishyapti lekin ideal smartfonimizning kamerasida asosan uchta kamera yetib ortadi bu o'sha keng ultra keng hamda telefoto kameralar mana shu kameralar telefonlar uchun yetarli deb hisoblayman bundan tashqari aynan telefonning ideal telefonning kameralarida video sifati aynan iphone 15 besh pro kabi bo'lishini xohlardim rasm sifati esa google pixel 8 pro kabi rasmlarga tushirishni xohlardim kameralardagi zum esa s yigirma uch ultra kabi uzoqni ya'ni zuom qila olsa bu ideal darajadagi kameraga aylangan bo'lardi keyingi funksiyamiz esa bu albatta telefonning protsessori hisoblanadi ikki ming yigirma uchinchi yildagi eng ideal protsessor bu hozirgi vaqtda uch nanometrga ega bo'lgan a o'n yetti pro protsessori hisoblanadi albatta snapdragon ragen sakkiz uchinchi avlod chiplari ham juda ham ajoyib ammo applening protsessorlariga yetadigani yo'q deb hisoblayman bundan tashqari protsessorda tezkor xotira ham juda ham muhim ideal smartfonning tezkor xotirasi kamida 8, bo'lmasam o'rtacha 12 GB ni tashkil etishi bu ideallikka sabab bo'ladi deb hisoblayman undan keyingi to'rtinchi funksiyamiz esa bu albatta sistema hisoblanadi telefonning sistemasida ios yoki androiddan birini tanlash kerak bo'ladi Men bunda iOS ni tanlagan bo'lardim ammo android kabi kastomizatsiyaga ega bo'lganda ya'ni bu degani ios lekin xuddi androidlar kabi turli xil boshqa funksiyalarni ham ishlatish mumkin bo'ladi shunda telefonimizning sistemasi ideal darajaga erishgan bo'lardi shu bilan birga aynan sistemada yangilanish ham juda ham muhim har bir telefonni kamida besh yilgacha sistema yangilanishi kelishi kerak deb hisoblayman demak sistemamizda mana shu darajaga yetkazsak bu ideal darajaga aylanadi undan keyingisi esa eng muhim funksiyalardan biri hisoblangan bu albatta batareya hisoblanadi telefonning batareya ya'ni quvvati eng muhim jihatlardan biri aynan bu batareyada hozirgi vaqtda ikki ming yigirma uchinchi yil uchun juda ham yaxshi quvvat ketuvchi smartfonlardan biri bu iphone o'n besh plyus smartfoni hisoblanadi u aynan to'rt ming to'rt yuz milliamperga ega bo'lgan batareyaga ega ammo shunda ham juda ham yaxshi quvvati ketadi bu hattoki o'sha samsungning s yigirma uch ultra besh ming milli amperlik batareyaga ega bo'lgan telefondan ham ko'proqqa quvvat yetib bera oladi shu sababli ham ideal telefonning quvvat yetishi aynan hozirgi vaqtdagidek agar iphone o'n besh plyus kabi bo'lsa bu juda ham yaxshi darajada bo'lardi albatta aytishingiz mumkin uni milli amperi to'rt ming to'rt yuz milliamper bo'ladigan bo'lsa uni oltiyu bir dyumlik telefonga sig'dirish qiyin deb yo'q albatta uni sig'dirsa bo'ladi sababi hozirgi vaqtda asus zenfone o'n smartfoni beshu to'qqiz dyumga ega uning quvvati ham juda ham yaxshi ketadi hamda o'sha beshu to'qqiz dyumga ega bo'lgan ekranlik smartfonga to'rt ming uch yuz milliampelik batareya sig'imi joylashtirilgan demak buni eplasa bo'ladi bundan tashqari iphone o'n besh prolarni quvvatlash tezligi anchagina past bor yo'g'i o'n besh vattni tashkil etadi hattoki o'sha eng tez quvvatlashda ham samsungning eskirirma uch ultralarini ham qirq besh vatgacha tezlikda quvvatlashingiz mumkin bo'ladi shu sababli ham ularni quvvatlash tezligini nisbatan yuqoriroq bo'lsa juda ham ideal darajaga aylanardi misol uchun shamillar kabi kamida to'qson vatlik quvvatlash tezligiga ega bo'lsa shunda smartfonni siz bemalol uzog'i bilan bir soat ichida quvvatlashingiz mumkin bo'ladi hozirgi vaqtda iphone o'n besh pro maxlarni to'laligicha noldan yuzgacha quvvatlash uchun sizga kamida bir yarim soatga vaqt kerak bo'ladi va nihoyat eng so'nggi funksiyamiz esa bu albatta aynan o'sha ideal smartfonimizning narxi hisoblanadi hozirgi vaqtga narxga e'tibor beradigan bo'lsak eng arzon narxdagi smartfon ya'ni o'sha flagship darajadagi smartfonlar kamida ming dollardan boshlanadi misol uchun iphone o'n besh prolar iphone o'n 15... besh pro maxlar misol uchun bir ming ikki yuz dollardan boshlansa s yigirma uch ultra kabi smartfonlar ham bir ming ikki yuz dollardan sotuvi boshlangan ko'rib turganingizdek smartfonlar qanchalik darajada o'sha ideal darajaga ya'ni yaxshilanib boraversa ularni narxi hozirgi vaqtda juda ham o'sib boryapti shu sababli ham masalan man ming dollar yoki yu undan yuqori bo'lgan smartfonlarni ideal darajadagi narx deb atay olmayman sababi ming dollarga siz hozirgi vaqtda juda ham yaxshi kattagina laptoplarni yoki makbuklarni sotib olishingiz mumkin bo'ladi smartfon ham muhim lekin ularning narxi hozirgi vaqtda ideal darajada deya olmayman man uchun ideal darajadagi telefonning narxi o'rtacha sakkiz yuz dollardan boshlanishi kerak bo'ladi hamda uning xotirasi ham bu buunda muhim hisoblanadi doimiy xotirasi kamida 128 GB bo'lishi kerak va 800 dollar lekin o'zi aslida ideal darajadagi xotira ya'ni doim xotira bu ikki yuz ellik olti gegabaytdan kam bo'lmasligi kerak hisoblanadi aynan man uchun demak bunda agarda smartfon ikki yuz ellik olti gegabayt xotiraga ega va narxi uzog'i bilan sakkiz yuz ellik dollargacha bo'lsa chunki bir yuz yigirma sakkiz gegabaytlik uchun sakkiz yuz dollar desak ikki yuz ellik olti gegabaytlik ideal darajadagi smartfonning narxi sakkiz yuz ellik dollargacha bo'lsa bu juda ham ideal darajadagi narx hisoblangan bo'lar edi ko'rib chiqqanimizdek agar mana shu oltita funksiyaga ega bo'lgan smartfon taqdim etilsa uni bemalol biz ideal darajada deyishimiz mumkin bo'ladi bu albatta o'zimdan kelib chiqib bu yilgi ikki ming yigirma uchinchi yilda chiqarilgan texnologiyalardan kelib chiqib bergan fikrlarim hisoblanadi to'g'ri aytishingiz mumkin bunaqa darajadagi telefon hech qachon chiqmaydi uni ham o'zim ham juda ham yaxshi bilaman ammo baribir biz o'sha texnikaga qiziqqanimiz uchun mana shunaqa darajadagi smartfon bo'lishini o'zim juda ham xohlagan bo'lardim hamda aynan mana shu smartfonni man ideal darajadagi smartfon deb atagan bo'lardim hozircha esa keyingi ko'rishguncha xayr salomat bo'ling ochig'ini aytsam hozir sakkiz minutga yetmay qoldi sakkiz minutga yetadigan bo'lsa reklamalar ko'proq qo'yiladi shuning uchun birozgina Kutup durun hemen. Sakızımın bölüşünü videomuzun.